Assalomu alaykum. Tilimizning tarixi, taqdiri, taraqqiyoti bilan qiziquvchi muxlislar. Til taraqqiyot tarozisi ko'rsatuvi yana sizning muborak xonadoningizda. Pandemiya bizga pand bera olmaydi. Biz yana ko'rsatuvni bevosita onlayn tarzda, virtual ta'lim tarzida sizlarga yetkazishga harakat qilyapmiz. Agar e'tibor qilgan bo'lsangiz, qaysi zamonda, qaysi makonda bo'lmasin, albatta adiblar tilning imkoniyatlaridan foydalanib juda katta meros qoldirgan. Ular qoldirgan adabiy meros bu she'riyatmi, bu nasriy asarlarmi, ilmiy asarlarmi, qanday bo'lishidan qat'iy nazar, bu adabiy meros albatta til imkoniyatlaridan foydalanish asnosida siz bizga yetib kelgan. Mirza Nizomiddin Alisher Navoiy hazratlarining ijodiyoti ayniqsa bu borada aniq va to'la javob bo'la oladi. Chunki uning yozgan asarlari ham, ayni paytda yaratgan badiiy asarlari ham, ilmiy asarlari ham ana shu savolga javob beradi va barcha o'zini imkoniyati nuqtai nazaridan so'zning qudrati, nafosati, nazokatini to'la ko'rsata oladigan adabiy merosdir. Navoiy hazratlari so'zga alohida e'tibor bilan qaraydi. Chunki so'zning qudrati haqida gapirgan paytda uni ilohiy ne'mat sifatida e'tirof etadi. So'z kelib avvalu jahon so'ngra ne jahonki kavnila makon so'ngra. Ana shu fikrni isboti o'rinda Navoiy hazratlari so'ziga ta'rif bergan. Hozir shu fikrimizni davom ettirish ma'nosida bevosita Alisher Navoiyning asarlari bilan bog'langan holda, aniqrog'i uning Mahbubul Qulub asarida so'z bilan bog'liq bo'lgan fikrlarni ifoda etish nuqtai nazaridan o'z mulohazalarini bildirish uchun mana hozir telefon orqali bizga chiqishga tayyorgarlik ko'rib turibdilar. Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universitetining dotsenti, filologiya fanlari nomzodi Abdumurod Tilavov. Abdumurod, marhamat. Hazrat Alisher Navoiy koinotning gultoji bo'lmuş inson, unga berilgan nutq til ne'matidan qanday foydalanish kerakligi haqida chiroyli nasihatlar, yo'l-yo'riqlar ko'rsatganlar. So'zchi holin boqma, boq so'z holini, ko'rma kimdir onu, ko'r kim, kim nedir? Ya'ni sen gapirayotgan kishining tashqi qiyofasiga, zohiriga, holiga qaramagin, e'tibor bermagin, balki o'sha gapirayotgan kishining nima gap gapirayotganligini, uning mazmun mohiyatini diqqat bilan tingla, o'shanga e'tibor ber, deyaptilar Hazrat Navoiy. Chun sinsa ko'ngil zahmi zabon og'rig'idin, kim ermas aning og'rig'i jon og'rig'idin, har neki senga yetar lisan og'rig'idin, bilgilki qatiq durur sinon og'rig'idin. Ushbu rivoyatda Hazrat Navoiy agar ko'ngil til zahmidan og'risa, uning og'rig'i jon og'rig'idan kam emas, deyaptilar. Senga til tufayli ko'ngil jarohati yetsa, bilgilki uning jarohati, zahmi nayza og'rig'idan ham qattiqroqdir, deyaptilar. Demak, insonning ko'ngliga til orqali yetkazilayotgan ma'naviy ziyon, zahmat nihoyatda og'ir va albatta buning gunohi, javobi ham og'ir ekanligiga ishora qilayotgan bo'lsalar ajab emas. So'z zohir etar zamir ishi ko'pragidin, til muxbir erur ko'ngil nihon emgagidin, fahma ila kishi holini so'z demagidin, kim berdi xabar hadisi ko'ngildagidin. Kishi ko'nglidagini chiqarish uchun so'z aytadi. Til ko'ngildagi dardlardan xabar beradi. Kishini ahvolini so'zidan fahmlab, anglab olgin. So'z orqali kishi ko'ngildagidan xabar beradi. Darhaqiqat, inson ichidagi g'am tashvish bo'lsin, hayajon bo'lsin, quvonch bo'lsin, unga berilgan o'sha til orqali, gapirayotgan so'zlari orqali ifodalab beradi. Hazrat Navoiyning Mahbubul Qulub degan bir go'zal asarlar bor. Ma'lumki, Navoiy muxlislari bilishadiki, bu asar Hazrat Navoiyning umrlarining oxirida yozilgan nihoyat bir durdona, Hazrat Navoiyning
Bütün bu şu manevi qarashlari komil inson uchun zarur bo'lgan pand nasihatlar qisqa tanbihlarda, nasihatlarda, hikmatlarda berilgan asar hisoblanadi. Shulardan ba'zi birlar bilan tanishamiz. Mana 74-chi tanbihda Hazrat shunday yozadilar: Ba'zi razil va tuban kishilar ahmoqona hazil mutoyiba qiladilar. Kuldirish uchun tovonni qitiqlaydilar. Yengiltak ayol ko'rgan narsasini ko'rsatib berganidek, ba'zi axloqsizlar kuldirish uchun birovlarni taqlid qiladilar. Hazil, agar odamning shaxsiyatiga tegsa, bu odobsizlikdir. Yaxshilar esa bunday hazildan or qiladilar. Hazil mutoyiba ko'ngilni bir oz xushlamoq uchun va shodlik va xursandlik uchun bo'lsa joizdir. Agar hazilda qo'pol so'zlar bo'lmasa, undan hech kim xijolat va ozor chekmaydi. Beozor hazil zakovat, zarifrikdir, ammo haddan oshsa aqlsizlikdir. Shu o'rinda Hazrat bir bayt ham keltiradilar: Tibat xush erur bo'lsa daqoyiqdan yazib, chun bo'ldi safohat netar ul so'zni kishi deb. Ya'ni agar nozik fikr bilan bezalsa, hazil ma'quldir. Tentaklik bo'lsa, unday so'zni kishi og'ziga olib nima ham qiladi? Nodonning gapirishi sirini oshkor qilishdir. Ko'p gapirishi mantiqsizlikdir. Uning oz gapirishi yaxshilik, umuman gapirmagani tuzatuvchidir. Uning maqsadi elning aybini oshkor qilmoq, aybini fosh qilmoq va o'ziga o'xshaganni rasvo qilmoq va o'zining ham aybini oshkor qilmoqdir. El aybini ayturg'a birov kim uzatur til, o'z aybini fosh aylagali til uzatur bil. Ya'ni kimki el aybini aytish uchun til tebratsa, bunga harakat qilsa, bilginki u o'z aybini fosh aylash uchun til uzatmoqdadir. Demak, birovni aybini aytish uchun harakat qilgan kishi aslida o'zining naqadar ma'naviy jihatdan past darajada ekanligini, bu ish insonning kamolotiga zarar yetkazadigan salbiy xususiyat ekanligini Hazrat Navoiy bizga aytmoqdalar. Nahvul Qulubning 85-chi tanbehida shunday so'zlarni o'qiymiz: Oz so'zlamoq hikmatga sabab, oz yemak sog'liqqa sabab. Og'ziga kelganni demak nodonning ishi va oldiga kelganni yemoq hayvonning ishi. Ko'p demak birla bo'lmag'il nodon, ko'p yemak birla bo'lmag'il hayvon. Ya'ni behuda ko'p so'zlarni gapirib sen nodonligingni oshkor qilib qo'ymagin. Ketma-ket ko'p ko'p yeb hayvonga aylanib qolmagin. Rahmat Abdumurod, juda batafsil fikrlaringizni, mulohazalaringizni bildirdingiz. Aniqrog'i mana Mahbubul Qulub asosida bildirgan fikrlaringiz juda o'rinli bo'ldi. To'g'risi, so'zni haqqoniyligi haqida gapirgan paytda mana xiratmand chin so'zdan o'zga demas, vali barcha chin ham degulik emas. Ma'nosi xirat bu aql dono degani, xiratmand donishmand odam demak. Xiratmand aqlli kishi to'g'ri gapdan boshqa narsani aytmaydi. Lekin hamma to'g'ri gaplar ham har doim aytilavermaydi degan fikr bor. Demak, o'sha so'zni duch kelgan joyda ishlatib bo'lmaydi. Uni demak aql chigirig'idan o'tkazib, qalb prizmasi orqali aniqrog'i uni o'ylab, joyiga qo'yib ishlata olish bu nihoyatda muhim. Shuning uchun ham nutqing xulqing oynasi, xulqing nutqingning ko'zgusi. İnsanını özüge karab tutarlar, sözüge karab küzetirler degen nakılam bir vasiyete ana şu fikir bilen bağlı halette boladım. Tırşınaslarında bir fikri yuradı. Ular dedi ki, amonimler köp bölgen til kaşaktır. Sinonimleri köp bölgen til baytıl değişedir. Demek bitti sözünü bir neşte manalarda işlete aladigen onun manadaşları buluşu nokta nezardan türkü til boshqa tillar jihatdan mavqei, rutbasi, nufuzi ancha baland ekanligini Alisher Navoiy ham nazariy ham badiiy ijodi bilan aniq ifodalab bera olgan. Mana
sinonimlerini kullanış, manodaşlarını kullanış, bunu kendi işletse boladı. Ana şu sözlerini işletken paytta, undaki istidat ham sözlerini öz orunda kullay alış. Navoiy hazretleri ana şu tomonga e'tibor qilish haqida. Duch kelgan sözünü aytish bo'lmaydi. Bunu joyida işletiş gerek. Shunday ekan, manodaşlarını qanday qo'lladi va qaysi sözlerini qanday manoda işletti. Keling, yaxshisi bu haqda Qo'qon davlat pedagogika institutining dotsenti, o'zbek tili va adabiyoti fakultetining dekani, filologiya fanlari nomzodi Zeboxon Qobulovadan eshitsak. Zeboxon, marhamat. Hazrat Nizomiddin Amir Alisher Navoiy o'z davri tilshunoslarining haqiqiy jonkuyari edi. U umri davomida yaratgan asarlarini o'z tili bo'lmiş Turkiyada yozdi. Ustozi Abdurahmon Jomiy o'zining Haft Avrang nomli dostonida Alisher Navoiy ijodiyotiga yuksak baho berib, yaxshiyam Navoiy o'z asarlarini Turkiyada yaratdi. Agar Farsida yozsa bormi? Bu maydonda muqim turmoq uchun hech kimning majoli yetmasdi degan edi. Alisher Navoiy birgina Muhokamatul Lug'atayn asarida Farsi va Turkiy til imkoniyatlarini qiyoslar ekan, Turkiy tilning boy lug'at tarkibi haqida ma'lumotlar beradi. Misollarga diqqat qiladigan bo'lsak, Turkiyada yasanmoq so'zini muqobili sifatida Farsida oroyish va orasta so'zlari ishlatilishini, lekin Turkiychada yasanmoqning mubolag'asi sifatida bezanmoq so'zi ham borligini quyidagi bayt orqali isbot etadi. Irur bas chuxsnu malohat sanga yasanmoq bezanmoq nahojat sanga. Ya'ni husnu malohat va go'zalliging o'zingga yetarli. Yana yasanmoqni, bezanmoqni nima keragi bor? Yoki Navoiy she'riyatini o'qir ekanmiz, Mahbubaning go'zal yorning yuzi-yu so'zi, qaddi-yu sochi, labi-yu xatti-xoli, qoshi-yu ko'zini juda go'zal ta'riflariga duch kelamiz. Hatto Alisher Navoiy ma'shuqaning qaboqlari haqida ham fikr bildirar ekan, bu so'zni Farsida muqobili yo'q deb aytadi va mazkur baytni misol tariqasida keltiradi. Mingizlari gul-gul, mijalari xor, qaboqlari keng-keng, og'izlari tor. Yoki yana ma'shuqa husniga husn qo'shuvchi katta qora xol haqida ham Navoiy ma'lumot berar ekan. Turklar ming ot qo'yib turlar. Alar, ya'ni farsiylar ot qo'ymaydirlar, deydida mashhur Xorazmiyning muhabbatnomasidan bayt misol qiladi. Ya'ni ani kim ol ingida ming yaratdi, bo'yi birla sochini teng yaratdi. Navoiy farsiylar ulug' qardosh va kichik qardoshni ikkalasini birodar derlar. Turklar ulug'ini og'a, kichigini ini derlar. Va alar ulug' kichik qiz qardoshni xohar deb turlar. Va bular ulug'ini egachi, kichigini singil derlar deb ma'lumot beradilarki, bugun aynan Navoiy aytganlaridek talaffuz qilsak, og'am, inim, egachim, singlim deb murojaat qilsak, qanday go'zal. Bu so'zlarda yana ham yaqinlik, qardoshlik ma'nolari bo'rtibroq ko'rinadi. Alisher Navoiy bir qator yeguliklar nomini ham sanab o'tadilar. Jumladan oshiqlik ilik, yon suyak, qovurg'a, o'rta ilik, qaymoq, qatlama, manti, qurut, quymoq, suzma, bo'za, tutmoch, umoch, kumoch,
Talqon kabi yeguliklar nomini keltirar ekan, farsilarda bu so'zlarning muqobili yo'qligini, ular ham aynı so'zlarni turkichasini ishlatishini alohida ta'kidlaydi. Va yana aytadilarki, agar shug'ullanilsa, ya'ni tadqiqotlar olib boriladigan bo'lsa, bag'oyat ko'p so'zlarni topish mumkin dedi. Navoiy Muhokamatul Lug'atayn asarini yakunlar ekan shunday yozadiki, turkiy xalqlar iboralari va so'zlari kayfiyatini bildirdimki, endi ular o'zga tillar qarshisida xijolat bo'lmaydilar dedi. Haqiqatan ham Hazrat Navoiyning bu xizmatlari o'z davridagi millat va xalq uchun alohida xizmat edi. Biz ham bugun hech yo'q o'z ona tilimizni sofligini saqlaylik. Chunki bu til o'zga tillar oldida xijolat chekib aytiladigan, xijolat bo'lib gapiriladigan til emas. Eng boy tildir fitrat ta'biri bilan aytganda. Shuning uchun ham tilga e'tiborli bo'lish mas'uliyat har bir o'zbekning vijdon ishi va amri bo'lishi kerak deb o'ylayman. Zero Navoiy hazratga qayta-qayta murojaat qilish, Navoiy saboqlaridan ilhomlanish faqatgina foyda keltiradi, ma'naviy ozuqamizni oshiradi. Sirojiddin Said ta'biri bilan aytganda, har bir kalla, har bir bosh jaholatdan qo'rqishi kerak. Har bir bola, har bir yosh Navoiyni o'qishi kerak, dilga nedir yuqishi kerak. Zebaxon, rahmat sizga keltirgan fikrlar, mulohazalaringiz uchun va ayni paytda ma'lumotlar uchun. Mana qarang, o'zingiz hozir e'tirof etgan shu bitta yasanmoq degan so'zni bezanmoq va qancha ma'nodoshlari borligini ifoda etgan va buni forsiy til bilan qiyos qilishlariga mana misol keltiryapsiz. Xohar degan so'zni opa, mana egachi yosh kattaligi nuqtai nazaridan singil, opa, singil, aka ukani og'a, ini shakli ham bordigi. Forsiy tilda bu barodar va opa singilni bitta so'z bilan xohar bilan ifodalanishini o'zingiz o'rinli e'tirof etdingiz. Demak, Navoiy hazratlarida shunchaki so'zni bilishgina emas, his etish, so'zda yashash, nafas olish, undan zavq shavqlarni olish iqtidori borligini ko'rib odam beixtiyor zavqlanadi. Joyi bilan kelish o'rniga qarab turib ishlata olish mahorati Navoiyning iste'dodi, uning zakosidan dalolat. Yaxshi shu xususda yana qanday so'zlarni qo'llagani borasida mana Andijon davlat universitetining o'zbek tilshunosligi kafedrasining o'qituvchisi, filologiya bo'yicha falsafa doktori Zokirjon Mamajonovga murojaat qilamiz. Hazrat Navoiyning bashariyat tarixida tutgan o'rni beqiyosdir. U zotning insoniyat ma'naviyati rivojidagi, ilm fan rivojidagi, adabiyot rivojidagi qilgan xizmatlarini ta'riflab adog'iga yetib bo'lmaydi. Va mana shu qilgan ishlari jarayonida nazarimizda Hazrat Navoiyning hamisha diqqat markazida turkiy tilning imkoniyatlarini ko'rsatib berish turgan bo'lsa kerak. Chunki o'sha bolaligidan to umrining oxirigacha undan qolgan adabiy ilmiy merosini ko'rsak, asosiy qismi turkiy tilda yozilganligini ko'ramiz va keyinchalik umrining oxirida yaratgan Muhokamatul Lug'atayn'da mana shu umri davomida bajargan ishlarini o'ziga xos tarzda bir xulosalar bergan deyish mumkin. Manbalarda aytilishicha, Hazrati Navoiy o'zi hayotlik davrida fors tilida qaysi janrda, qanday bir hajmda asar yaratilgan va xalqning tiliga tushgan bo'lsa, shularning barchasiga imkon qadar turkiy tilda javob yozishga harakat qilgan. Va bundan maqsad turkiy tilning ham imkoniyatlari fors tilidan kam emasligini amalda ko'rsatib berish bo'lgan. Va turkiy zabon shoirlarga ham hamisha turkiy tilda go'zal bir asarlar yozishni targ'ib qilib kelgan, rag'batlantirib kelgan. Ularning hammasidan maqsad turkiy zabon xalqlarining ham o'z ona tillarida yuksak badiiyat namunalarini o'qib zavqlanishga haqlari bor degan bir
qarash bilan nuqtai nazar bilan mana shunday bir harakat qilgan va albatta bu harakatlar turkiy tilning bugungi darajasiga erishishida juda katta bir rol o'ynagan deyishimiz mumkin. Hozirgi aytganimizdek umrining so'nggi yillarida, ya'ni 1499-yilda yaratilgan Muhokamatul Lug'atayn asari Navoiy hazratlarining aslida umri davomida amalda isbotlab bo'lgan qarashlarining o'ziga xos bir xulosasi, o'ziga xos bir nazariy umumlashmasi edi. Muhokamatul Lug'atayn asarida turkiy tilining imkoniyatlarini ko'rsatib berar ekan, tilimizdagi turli hodisalarni misol qilib oladi. Masalan, o'sha amonimlik, sinonimlik, antonimlik kabi hodisalar borki, ular albatta insonning fikrini ifodalashda juda muhim rol o'ynaydi. Masalan, o'sha she'riyatimizda mavjud bo'lgan tuyuq deb atalgan janrning paydo bo'lishi, umuman tajnis va ihom kabi san'atlarning yuzaga kelishida amonim so'zlar muhim rol o'ynaydi. Mana shu amonim so'zlar xususida gap ketganda, demak, Navoiy hazratlari juda go'zal bir chiroyli misollar bilan buning imkoniyatlarini ko'rsatib bergan. Yoki sinonimlik hodisasi, sinonim so'zlar ham insonni o'sha fikrini ifodalash, ma'lum bir holatni to'g'ri, aniq lunda ifodalash imkoniyatini beradi sinonim so'zlar. Va xuddi shu narsani ko'rsatib berish uchun Navoiy hazratlari bir qancha so'zlarni misol sifatida terib oladida, o'zbek va fors tilidagi so'zlarni bir-biriga solishtirib chiqadi va mana shu so'zlarning o'zbek tilidagi shaklida bir qancha sinonimlari borligini aytadi va mana shu sinonim so'zlar bilamizki, hozirgi aytganimizdek turli uslubiy ma'nolar ifodalaydi. Aytaylik, ichmoq so'zini oladi. Ichmoq dominanta sinonimik qatoridagi bosh so'z. Lekin mana shu lug'aviy jihatdan mana shu ma'noni beruvchi bir qancha so'zlar borki, ular uslubiy jihatdan bir-biridan farq qiladi. Masalan, xoplamoq, simirmoq, sipqormoq, nosh etmoq va hokazo shakllarda o'zbek tilida ishlatiladi. Xoplamoq suvni o'sha oz-ozdan bir qultum bir qultumdan ichishni ifodalasa, simirmoq chanqab turgan insonning o'sha bir ko'tarishda bir piyola yoki bir kasa suvni ichib olishini ifodalaydi. Lekin lug'aviy jihatdan yuqorida aytganimizdek, xoplamoq ham simirmoq ham aslida ichmoqdir. Va Navoiy hozir aytganimizdek, har bir fikrini orqasidan albatta bir she'riy parcha bilan, misol bilan asoslab borgan. Hozirgi mana shu ichmoq haqida gap ketgan o'rinda Navoiy hazratlar bir bayt keltiradi. Soqiyo tut boda kim bir lahza o'zimdan boray, shart bu kim har necha tutsang labog'lab sipqoray dedi. Va ko'ryapmizki, bu yerda o'sha ichmoqqa sinonim bo'lgan sipqormoq so'zi ishlatilyapti. Va baytning orqasidan Navoiy hazratlarining o'zi ham azbaroy zavqlanganligidan, turkiy tilning shunday bir imkoniyati borligi, ichmoq so'zining aynan mana shu holatini ifodalash uchun aynan mana shu sipqorish so'zining mavjudligidan zavqlanib va bu narsaning fors tilida tarjimasi yo'qligidan bir hayratlanib deymizmi, shu kabi bir o'zini zavq shavqini ajoyib bir tarzda ifodalaydi. Baytdan keyin Navoiyning shunday bir gapi bor: "Oyo, bu sipqoray lafzi mazmuniga yetganda forsiy she'rda ne iloj qilg'aylar?" dedi. Ya'ni agarki biz mana shu turkiy tilda sipqormoq bilan ifodalayotgan ma'noni forsiy zabonlar o'z she'rlarida, fikrlarida ifodalamoqchi bo'lsalar, sipqormoqni o'rniga nima qilar ekan, nima iloj qilar ekan degan bir ajoyib fikrni beryapti. Bu kabi misollarni Muhokamatul Lug'atayn ham juda ko'plab topish mumkin. Turli usullar bilan, turli yo'llar bilan turkiy tilning imkoniyatlari, o'sha fors tilida yaratilayotgan yuksak badiiyat namunalari yoki arab tilida yaratilgan yuksak bir katta ilmiy asarlarni turkiy tilda ham yaratish mumkinligini yuqorida aytganimizdek butun umri davomida amalda isbotlab bergan bo'lsa, bularning nazariy umumlashmasi sifatida, xulosasi sifatida Muhokamatul Lug'atayn asarini yaratdiki, bu asar o'ziga xos bir turkiy tilni himoyasi yo'lidagi katta bir asar sifatida dunyoga keldi. Ustozlarning, kasbdoshlarining Navoiy hazratlarini tiliga, nutqqa munosabati qay yo'sinda bo'lgani, so'zni qay darajada e'zozlagani, ilohiy ne'mat sifatida unga mehr qo'ygani borasidagi mulohazalarni aniq misollar asosida o'zingiz
eşitib guvohi bo'ldingiz. Navoiy hazratlari so'zni qo'llagan paytda har bir so'zni shunday injun singari teradiki, sarab singari shunday joylaydiki, u albatta shu misrada o'zini yuki bor. Ma'nosi bor. Tarovati bor. Ve onu okuyan paytda ham ana shunday zavq bilan o'qiganingiz keladi. Sog' bo'linglar. Keyingi ko'rsatuvda uchrashguniga qadar omon bo'linglar.